Assalomu alaykum barcha barchaga. O'rtoqlar, sizlar bilan men Sunnatbek do'stlar bugun haftaning yakshanba kuni biz Toshkent Sergeli mashina bozoridamiz. Kobultlar qatoridamiz. Kobultlardan syomkalarni boshlayapmiz sekin-sekin qo'ldan kelgancha egalari ruxsat berganda albatta. Bugun haftaning yakshanba 15-yanvar sanasidamiz. Hozir Kobultlar qatoridamiz do'stlar. Kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lishni unutmanglar. Hamma yaxshi kayfiyat tilagan holda biz video roliklarimizni boshlaymiz do'stlar. Qani ketdik. Obunachilar 2021 Kobult avtomobili Sergeli mashina bozoridan ko'ringlarchi. Mashinamiz balonlari mana diskalar taqishgan. Hamma joyi qor muzlagan do'stlar. Mashinani mana zavodga qubul qo'yishdi, benzin degan. Xo'p. Kiril kraskas qayerda bor dedingiz aka? Kirillov bilan eshikda ya. Shunday sepilgan akras. Probig, ha, probiglarni 40 ming probig bo'lgan, 91lik 562 1045 raqami do'stlar. Mana ichki saloniga. Mana probigimiz. Magnetofon poliklar bor, salafanlar ham taqishgan do'stlar. Nikellar ham yo'g'iga qo'yishgan. Benzin degan mashinamiz. Aka, buni puli nechi pul aka? 13,5. Oxiri nechi pul qilib berasiz? 13,200 qilib beriladi. Variant yo'llari qanaqa? Bank bor. Ikkilamchimi? Nomeri shu yozilgan nomer. Bank bor ekan, ikkilamchi. Do'stlar, kimga qiziqroq bo'lsa, 91lik 562 1045 raqamiga aloqaga chiqsanglar. Xudo xolasa kelishtirib, chiroyli qilib berishadi, do'stlar. Mana biz keyingi mashinalarga o'tamiz, do'stlar. 2015 Cobalt, o'rtoqlar. 150 ming probeg bo'lgan. Benzinda, benzin umuman, gaz umuman qo'yilmagan. Shu kapotining uchida kraskasi bor ekan. Zadni kameralar bor. 9,5 ming ekan oxiri, shu 9,5 qilib berar ekan. Undan uyog'i yo'q. O'shanga qarab telefon qilasizlar. Bitta kapotidami kraskasi? Xo'p, motorimiz ochilmagan deyishyapti, akalar. Abis, abis hammasi bor. Benzinda mashinamiz. Balon holatlari 9,5 ming. 91lik 562 1045 raqami do'stlar. Ichki salonini bitta ko'rsatib o'tdim. Nima deysiz? Ha. Xo'p, mana orqa bagaji. Gaz o'zi umuman qo'yilmagan ekan. Gaz bermagan, gaz qo'yilmagan. Zapaska tushmagan. Zapaskalar tushmagan. Faqat shu ikkita mashina bor sizda? Hozircha ikkita, lastik bor. Lastikmi? Ma'lummi? 965. Bo'ldi. Hozir. Bu keyingi bozorlarda ham o'zi Cobalt'lar topib berasizmi, masalan kimdir chiqsa? Yordam berib, o'zingizda har bozor chiqadi. Do'stlar, mana shu akamizning nomerini bitta saqlab qo'ysanglar, boshqa Cobalt'lar ham boshqa bozorlarda ham topib berishadi. 91lik 562 1045 raqamiga aloqaga chiqsanglar, boshqa mashinalar ham topib. Lasitsi ham bor ekan. Hozir uni ham tushirib qo'yamiz, do'stlar. Do'stlar, sizlar bilan Sunnatbek do'stlar, bugun Cobalt videomiz juda kam bo'lib qoldi, o'shaning uchun to'g'ri tushunasizlar. Keyingi bozorlarda xudo xolosa ko'paytirishga harakat qilamiz. Chunki hammasidan deyarli so'rab chiqdik, syomkaga ruxsat berishmadi, tashqarida o'zi mashina yo'q. Bugun ozgina kamroq ekan, o'shaning uchun to'g'ri tushunasizlar. Bugunga oz bo'lib qoldi, do'stlar. Agar shu videoni qo'yib yuborsak, demak siz ko'ryapsiz, bo'lmasa yo'q, qo'ymaymiz. Ikkitami, bittami, uchtami tushirdik-da, kam juda. Hammaga rahmat.